Короче, jigarlar, Telegramga ehtiyot bo'lasizlar. Sizlarga kimdir ulanib olyapti-da. Akkauntga kiring. Mana kimdir ulanib olyapti-da. Sozlamada. Короче, qanaqadir bot ulanib olyapti mana. MacBook degan narsa buzib kiryapti akkauntni. Yaqin Telegramda tarqaldi. Hammaga har xil narsa jo'natyapti bu. Mana bu narsani hech qachon ochib o'tirmanglar. Bu narsa virus. Sizlardagi narsani ham hamma anavlaringni tarqatadi hammaga bu. Hammaga tarqalib ketgan mana o'zi Telegramda bo'layotgan narsa bu. Kecha internetda tarqaldi shu narsani. Hammaga ketgan o'zi. Hech kim jo'natmagan, o'sha bot kirib jo'natyapti. Mana o'zimizni tanishlar hammaga ketgan o'zi. Buni hozir nima qilamiz? Mana kimdir hozirgina xabaringizga kirdi. Bu narsani yo'q, men emasman. Tushunarli. Ketdi o'zi sozlamalarga kirib bu narsani chiqaraveramiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz, ehtiyot bo'lamiz jigarlar.